Assalomu alaykum. 9-oktyabr holatidagi sotiladigan Damas'larni ko'rsatishni boshlaymiz. 1. Labo bor ekan. Damas Labo qilingan. Yili 99-yil. 120 000 km yurgan probegi. Narxi 55 million so'm deyilyapti. Telefon raqami 91lik kod bilan 577 46 46. Damas bor sotiladigan. Yili 2018-yil. 5000 km yozilgan. Narxi 70 million so'm deyilyapti. Savdolasi kelishtirib beradi. Metan gaz o'rnatilgan. Telefon raqami 99lik kod bilan 388 39 11. Damas sotiladi. Yili 2015-yil. 85 000 km yurgan probegi. Narxi 60 million so'm deyilyapti. Savdolasi bu ham kelishtirib beradi. Telefon raqami 99lik kod bilan 422 75 45. Damas sotiladi. Yili 2015-yil. 250 000 km probeg yurgan. Narxi 6300 dollar deyilyapti. Buni yana ancha xarajatlari bor. Xarajat qilingan ichiga. Shuning uchun sal qimmat narx aytilyapti. Yana savdolasa kelishtiradi bularim. Arzon narxga Damas bor ekan. Yili 97-yil. 3500 dollar deyilyapti. Oxirgi narxi shu ekan. Bunga ko'p narsalar almashtirilgan, balonlar xarajat qilingan ekan bunga ham. Tayyor, minishga tayyor qilingan. Sroshniga sotilyapti, pul zaril uchun. Telefon raqami 91lik kod bilan 231 63 63. Oq Damas sotiladi. Biz probeg Damas.
Yılı 2020, şu yıl çıkan, yakında çıkan. Mənim şu oyumu çıkandı. Narxı 8000 dolar da yaptı, savdolasa bir yom geliştirdi. Telefon rakamı 94'lük kod bilan 464-21-20. Damas sotiladi. Yili 2005-yil. 500 kilometr yozilgan. 4500 dollar ekan narxi. Bu haydalmagan ekan. Aytilishi bo'yicha turgan Damas deyilyapti. Yana telefon qilib gaplashasizlar. Telefon raqami 99lik kod bilan 344-10-01. Oq Damas sotiladi. Yili 2019-yil. 2300 km yurgan probegi. 80 million so'm deyilyapti. Bu ham savdolasa kelishtiradi. Deyarli yurmagan ekan. Xo'p, telefon raqami 247-80-85. Yana bitta oq Damas sotiladi. Yili 2019-yil ekan. 8000 km yurgan probegi. Narxi 8100 dollar deyilgan. Savdolasa kelishtirib beradi bu ham. Telefon raqami 97lik kod bilan 533-76-63. Damas yili 2018-yil 79140 km yurgan probegi 7200 dollar deyilyapti. Yana savdolasa kelishtiradi bu ham. 97lik kod bilan telefon raqami 530-57-15. Yana bitta Damas bor ekan. Yili 2009-yil. 600 ming kilometr yurgan probegi. 42 million so'm deyilyapti. Buni ham yaxshi savdolasiga kelishtiradi bu ham. Telefon raqami 99lik kod bilan 310-88-47. To the wasteland, to the highways, and the